Agar erkakda omadi kelmay qolsa, hamma qochishi aniq. Shoir shunaqa misralar aytgan: "Ahvol emas, qarzlar so'ralar, minnat uchun yoni o'ralar, choyxonaga aytmas jo'ralar, puli bo'lmay qolsa erkakni. Yaqinlari sizlamay qo'yar, maqtov aytib so'zlamay qo'yar, qarindoshlar izlamay qo'yar, puli bo'lmay qolsa erkakni. Kasal bo'lsa, yo'q yaxshi qarov, 40 yoshda sochlarida qirov, qo'ng'iroq ham qilmaskan birov, puli bo'lmay qolsa erkakni. Kecha zo'rsiz degan tulkilar, maqtab oshin yegan tulkilar, qilar ekan pinhon kulgilar, puli bo'lmay qolsa erkakni."